Savol: Ustoz, men qanday qilib turmush o'rtog'imga mashina oldirsam bo'ladi? Uni ongiga shuni qanday singdirsam bo'ladi? Unda ikkita, uchta mashina bor. Menimcha, yaqinlarini yuzidan o'tib menga berolmayapti. Nima maslahat berasiz? Avvalambor, savolni noto'g'ri qo'ydingiz. O'zingizni yozganingizni qayta-qayta 3-4 marotaba o'qing. Chunki biz yozgan vaqtimizda avtomatik tarzda o'zimizni dasturlarimizni yozamiz. Va endi siz yozganingizni mana eshitib, o'qib ko'ring. Qanday qilib xo'jayinimni mashina olishini oldirsam bo'ladi, ya'ni turmush o'rtog'imga mashina oldirsam bo'ladi, deyapsiz. Demak, sizni ongingizda kimdir sizga nimadir qilib berishi kerak degan dastur bor. Ya'ni xo'jayinim menga mashina olib berishi kerak, u menga bu qilishi kerak, ya'ni tashqi dunyo men uchun qilishi kerak degan dastur bor. Va bu dastur sizda bo'lar ekan, tashqi dunyo sizga hech narsa qilmaydi. Chunki siz oldin o'zingiz uchun qilishni o'rganing. Qachonki siz o'zingiz uchun qilishni o'rgansangiz, o'shanda tashqi dunyo sizga xuddi o'zingizni aks ettirib beradi. Men sizga hozir o'zingizga mashina oling demoqchi emasman. Lekin o'zingizga ruxsat bering demoqchiman. Qachonki siz o'zingizga ruxsat bersangiz, turmush o'rtog'ingiz o'z-o'zidan sizga kelib o'sha istagan mashinangizni sovg'a qiladi. Buning uchun o'zingizga ruxsat berishni o'rganishdan boshlang. Ya'ni men o'zimga mashina haydashni ruxsat beraman. Men mashina hayda olaman va men mashina haydaganimda o'zimni judayam baxtiyor his qilaman. Xuddi shunday affirmatsiyalarni o'zingiz uchun yozib oling va o'zingizda o'zingiz qaytarib yuring. Bu affirmatsiyalar sizning ongingizga dastur bo'lib kirgan vaqtida tashqi dunyo o'zgarishni boshlaydi. Endi undan tashqari tasavvur kuchidan ham foydalansangiz bo'ladi. Ya'ni ko'zingizni yumib, mashina haydayotganingizni tasavvur qilsangiz bo'ladi. Qachonki tasavvurlaringiz doimiy bo'lsa, ya'ni hech bo'lmaganda bir kunda 2-3 marotaba tasavvur qilish kerak. Qachonki tasavvurlaringiz doimiy bo'lsa, shunda borib-borib natija ham o'zini kuttirmaydi.